Xo'p do'stlar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Isuzuni mana родной Isuzularni samasi bor qilinganlarni syomka qilishni boshladik. O'zi oldin gurzaboy bo'lgan, bortli bo'lgan, keyin mana bunday qilib qayta jihoz qilib samasi bor qilingan Isuzu. 2008-yil yana bitta Isuzu so'raganlarga, ya'ni Otayo'lda Isuzu Otayo'lini avtobusda, ya'ni samasi bor qilinganlar qayta jihoz bo'lib o'tgan. 2012-yil Isuzu so'raganlar, mana gurzavoy Isuzu. 2012-yil Isuzu so'raganlar, Isuzu avtomobili. 120 bittalikmi bu? 2012-yil Isuzu so'raganlar, yana bitta Isuzu avtomobili. Xo'p do'stlar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Sizlarga Isuzu avtomobillari, undan tashqari samosval Isuzular qayta jihoz bo'lib, avtobusda Isuzu, ya'ni samosval qilingan Isuzularni syomka qildik albatta. Sizlarga yoqadi. Eng qizig'ini aytib o'taman, variant ham topsangiz bo'ladi. 5000 dollarga ham samosvalni aveti avetomi degan avtomobillar bor. To'g'risi tilimga yaxshi kelmayapti, kelishmadi. Like bosib bitta like bosib qo'yinglar, shu videomiz 1000 ta like to'plasin. Agar 1000 ta like to'plasa, xudo xolasa Selgiliga borib Isuzuni zo'rlarini syomka qilib beraman, ya'ni eng zo'rlarini syomka qilaman. Albatta, ko'p bo'ladi syomka. Ya'ni Isuzu avtomobillari. Mana bozorda holatini ko'rdilaring. Bozorda hech qancha mashina yo'q. Lekin variant barterga mashina sero bo'tola kelishlari mumkin. Sog' bo'linglar. Video rolikni boshladik. Oldinda qisqa reklama. Albatta. Biz Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar boshqalaridagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovkalar qanda vizkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p do'stlar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Isuzuni mana родной Isuzularni samosval qilinganlarni syomka qilishni boshladik. O'zi oldin gurzaboy bo'lgan, bortli bo'lgan, keyin mana bunday qilib qayta jihoz qilib samosval qilingan Isuzu. Yili nechchi edi aka? 2010-yil, balolari yangi mana. Oldi orqa metallari bor. Diskasi ham yangi aka mana. Mana holatlari. Kimga qiziq bo'lsa, mana rambalar ham dababishni ramba qo'shilgan. Mana baland qilib, yana qo'shimcha yukni ko'proq olishligi uchun ramba qo'shtirilgan. Shunaqasini olaman deb, minaman deganlar bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilsinlar, motorda ish yo'q. Umuman. Buni uzunligi qancha o'zi aka? 390 ekan mana. Uzunligi 390. Ko'taradi. Bemalol 5 tonna, 6 tonna, 7 tonnagacha yukni to'koradi o'zi. Asfaltlarda 10 tonna bosishadi ekan mana. Bilasizlar, asfalt bosadigan ustalar bor, yo'l remont qiladigan ko'p asfaltlarda mana shunaqa mashinalarda keladi, ya'ni Isuzu samosvallarda keladi. 10 tonnadan ortiq yukni bosamiz deyapti. Salon mana, ya'ni kabina deydi kimdir salon deydi. Chuqul bo'lgan. Oddiy rabochiy salonlar. Mana ichkarilari. Kimga qiziq bo'lsa, albatta akamga aloqaga chiqursizlar, kelishtirib beraman, narxi juda qimmat emas. Qancha yurgan edi akam? 87000 yurgan. Eski mashina bas. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Narxi qancha buni? Narxi 29000. 29000 tushib beramiz, kami bor, ha? Kami bor. Bozorda narx qilishdimi aka? 25000 qilishdi beraman. 25 ga bermadingiz, varianti bor. Kelishamiz, bor. Kelishamiz, ha, bir 15000 pul bersa qolganini variant qilaveramiz, ha. 15000, 18000, 20000gacha bersa. Mashina bo'lsa ham barter bo'lsa? Yo, mashina emas, bizga shu faqat pul kerak, ha. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 971. 971. 1661. 1661. Nechta tonnaga va'da beramiz endi aka? Aka, shutirishiga 10 tonnaga va'da beraveramiz. Shutirishiga qo'shsak 12 tonnaga ham va'da beraveramiz. Ko'taradi. Dokumentalni bortni qo'shib qo'shilgani bor dokumentda. Ha, dokumentda sen bor. O'zini qo'shib olsa bo'ldi. Bo'ldi. Aka, Alloh razı olsun. Xo'p. Xo'p, qo'ng'iroq qilinglar o'rtoqlar. Akamiz kelishtirib beradi. Mayli aka, sog' bo'ling. Generalni beramiz, ha? Bo'ldi. Generalni beramiz. Telefon nomer qaysi bumi? 97lik 971 1661 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Avia.
Abi ya 93 yıl. Bu yam gurzavoy. Samosval mı bu? Samosval. Samosval. Qayta jihoz ha? Qayta jihoz qilingan. Rabochiy salonlarda akamiz o'zini nomi. O'zingiz nomingizdami? Generalningdasi o'zingiz minib yurgan mashina, ha? Bu nima bu? Qo'shimcha radiatormi aka? Qo'shimcha qilingan. Yozda qizganligi uchun qo'shimcha. Ha, kun isib ketgani uchun qo'shimcha avtomatik o'zingiz yoqib qo'yasiz. Rushnoy ha bu, ha? O'zingiz yoqib qo'yasiz. Kulchatrlar xohlagan betingizni qo'shib olsangiz bo'laveradi. Ikkita metani bor. Bitta metani. Ha, bitta shumi? Yetadi, 100 km yuradi. Shunda. Balonlar yaxshi ekan, ha? Balonlar Isuzu tushadi. Isuzuni balonlari tushadi. Motori qanaqa endi buni aka? Motori Avia o'ziniki. Avia nechta otkichi bu? Toshni bilmaysiz. Nechta tonna oladi aka bu? 8 tonna olyapti. 8 tonna? Yuk olaveradi, ha? Bemalol. Hozir minib ko'rishdi, shuni minib ko'rishdimi? Ha. 8 tonna yuk oladi mana. Yo'q, ay, bu yo'q, rasxod yo'q buni aka. Nima? Hamma yo'q joyda. Nechta tonna oladi aka bu? 8 tonna dedingizmi? 8 tonna. Mos korobka motorlar yaxshimi? To'g'ri. O'zi nechta tonnalik bu dokumentami? Dokumenti 4.5 tonna. 4.5, ha, demak 7 tonna bemalol oladi ekanda. Bo'ldi. Narx qancha endi buni? Narx 7.5 ming kami bor. 7.5 ming kami bor. Narx qilishdan bozorda? 5 ming qilishyapti. Bular olmadi. 5 ming dollar qilishyapti, berganingiz yo'q. Yuradi qo'ssa. Qo'ssa yuradim. Telefon nomeringiz? Bunday bor narxi. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 123. 123. 4202. 4202 generalni berasizmi? Generalni qilib bo'lmaydi lekin. Sabab? Afamlini bo'ladi. Ha, o'tkazib olish kerak, ha, xolos. Bo'ldi, o'zi 10 ekan, Toshkent ismi nomer ekan. Angrenlik. Angrenlik ham mashina. Bo'ldi. yil yana bitta Isuzu so'raganlarga, ya'ni ota yo'lda Isuzu ota yo'lini avtobusda, ya'ni samosval qilinganlar qayta jihoz bo'lib o'tgani. Motori ham o'ziniki, ota yo'lda o'ziniki. Qulupmi bu? Aka nechtalik obshi? Metan. Obshi 50 ta. Ha, 50 tadan 6 ta 300 ta ekan, o'sha. Qancha yuradi bunga? 400 oshib yuradi. 400 oshib yuradi, ha? 400 dan oshib yuradi ekan. Ramalar qo'shilgan davatga bo'lib bu. Qo'shilgan. 10 tonnagacha yuk olaveradi ekan. Yasalgan qayta jihoz bo'lgan bu. Satıldı mı can bu? Yani 2008. 2008 yıl. Narx qancha endi aka buni? 25000 kami bor. 25000 kami bor. Narx qilishdim bozorda aka. So'rashyapti. Ha, qancha puli bor chiqsa aka? Endi puli bor, 15000 puli bor ham chiqaveradida aka. Chiqursin mahir. 15000 puli bor ham chiqursin. Yurgizdiramiz mahir mashinani? Yurgizdiramiz. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 90lik. 508. 6245. 6245. Variant bormi? Yo'q, variant naqqa. 3 to'raga variant bera olmaymiz. Mashina bo'lsa barterga? Yo'q-a. 15000 puli bor chiqursin. Shunaqa bitta kabina oching, ichiga bitta ko'rayapti. Qulib ekan. Ochiq, ochiq. E? Nima men ochalmadim bo'lsa? Ha, makanmi? Chexollar yangilab qo'yibsiz, ha? O'zi bu ota yo'l bo'lganmi aka? Isuzu. Ha, Isuzu ota yo'l bo'lgan, ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Isuzu avtobusdi. Xo'p, dokumentda muammo yo'q. Bemalol generalni berilaveradi, ha?
Şimdi bu inerse ikili soramız. Kim? 2012 yıl Isuzu soragalar mana Gurzova Isuzu. 120 bitli motorda qo'shimcha radiator 4 ta metan baloni bor. Qancha yurgan bu aka? 350 000 yurgan. Chixollar, poliklar bo'lgan, magnetofon bor. Kondisioner bo'lmaydi bularga, rol regulyovkasi mana bu yoqda bor. Bemalol rolni pastga tepaga qilib, o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. 12 ekan. Beş tonnalik, bemalol 5 tonna yükte olad. Narx qancha ekan? 25 000. 25 000 kami bor. Narx qilishdim bozorda? Ja, har. Nech pul endi aka? 23 000. 23 000? Bo'lishimi? Berganim 23. A, 23 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz? 93 lik. 93 lik? 041. 041. 00 65 ga chiqish o'radi. Varianti bor mashinan? Varianti yo'q. Faqat narxga. Bir 15 000 berib qo'ygan variant desa bo'lmaymi? Yo'q, yo'q. Mashina bo'lsa barterga? Yo'q, yo'q. Generalni beramizmi? Xolisa tuzib olam hozir. Bo'ldi, xo'p. Generalni beramiz aka mana. Yil. Isuzu so'raganlarga mana Isuzu avtomobillari tentli, bortlisi. Kimga qiziq bo'lsa. Holati. İkita bu yoqda, 100 talik, ikita u yoqda. 100 tal, ya'ni 4 ta metan baloni bor. Ramalari butun. Ne chiqarsiz? Tepasi yig'ishtirilami aka? Mana. Tepasi yig'ishtirilami? Qancha yurgan bu? Yurgani. 167 000 yurgan ekan mana. 120 bitlik. Hayta holda ishlaydi aka. Ishlaydi. 167 000 yurgan. 167 000 yurgan. 120 bitli motorda. Shunaqa? Narx qancha endi aka buni? Narxi 27 000 kami bor, ha? 2014 ga 27 so'rayapsiz. Bozor narx qilishdimi aka? Ha, endi bozor. Bu balandmi bundan? Ha, tevara qog'da kameram deydi. Ha, o'zi mana aka. Kameram deb biroq qo'ymaydi. Xo'p. Qancha pul bor siz aka, bo'pti. Beraveray, 27 000 beraversin. 27 000? Ha, 27 000 so'rayapsiz o'zingiz. So'ragan, berib qo'yasiz, berib yuboramiz. 20 000 puli bor, chiqarsinmi aka? 20 000 puli bor. Qancha? 24 da turibdi. Ha, 24 ga bermadingiz, ha? 24 da tepasida yuradi. Telefon nomeringiz? 91. 91 lik. 283. 283. 25 25. 25 25 ga chiqish o'radi. Aybi yo'q, rasxod yo'q. Nech tonna oladi endi aka bu? Hozir mana shu holatda 4,5 tonna kubaga ko'p ha bu. Nech kuba? 23,8. 24 kuba. 24 kuba. Montaj qilamiz mana. Albatta.
Kaçken yılı? Bu oldu. 2012 yılı İsuzu Soragalı İsuzu avtomobili. 120 bir tane mi bu? Ha, sen cibesekken 120 bir tane o atıkçı giyge. 4 tane tam balonu barakken. Radyatör işleydi mi koşunçası? İşleydi. İşleydi ha? Bu oldu. Kaç yürüyen bu hake? 550. 550 mi yürüyen? Şu hamı İsuzu bilen bir kıl, hamı yoku, balon halatları, zapaska balonları, ramaları bütün. Benim Allah'a uşa 5 tonlarını bu yan pirvalga alıp çıkardı. Bir yok. Yılı pas, hazı yılını, niye yılını değil mi? Nafını bilemez. Bana içkerleri. Rasa mal koydu açılırken eken. Açımız bilen doğru neydi uğruldu. Şu şeye bir like bas var ila ortalar. Kollar kuvvetler, kopçilik kursun şu videolarımızda. Tarhan numarasını bazardağımız. İsuzun işkazları için mahsus video. Tutta metan, uyağıda iki tane, uyağıda iki tane metan balonu var. Bir yok mu ben? Motorda işiyor mu? Bu oldu mu eke bana? Motor zor. Muz kada uyu, arkalardan uva çıkmadı mı eke? Uva çıkmadı mı eke? Udar, udar bulmakan mı? Evet, udar bulmakan. Narh kança? Narh bunu 24 bin. 24 bin kama var. Narh kılıçtın bozorda? Narh kılıç ya. Ne iş bul? 20 bin de verilmeyi. 20 bin de verilmeyi. 20 tip astam. Ne bir megaiz gibi birer mi? Ne oldu? Variyanti var mı? Variyanti yok. Variyanti yok. Nakliyatlar. 15 birer koyganı. Yok, variyanti 15 birer çarpışacak. Maşına bulsa barterge? Barterge mi bulmuyor? Nakliyatlar. Hay! Nakliyatlar şu birer mi? Şimdi ütü birer mi? 24 milyon yaz mı? 20 milyon atıralı çıkışarken de. Bu mu sen? Evet, telefon akıcı var. Telefon numarayız? 97'lik 813 48 47. Generalde bir adım bunu? General bir lira. Kayırdı maşı nasıl bu? Farona. Farona uzun iki dakmış orada bir tora da. Dakmış da bir tora ama farona kışlanmış. Generalde bir adım bunu? Bir lira. Hop. Dakmış bir hıcı olur. Bir hıcı olur da dakmış da. Bol. 2015 yıl İsuzu Soragalı İsuzu avtomobili. 120 bittelik. 4 tane tane var. Onu hal atır. Albatta qiziq bo'lsa bunga qo'ng'iroq qilasizlar. Bunga nisbatan narxining borti balandroq o'xshayapti. İçkerler. Kaç yürgen ki bu? Bu 600 bin yürgen. 600 bin yürgen. Motor 120 bittelik. Hadi oy Moskar o kamyo yaxshi. Narxi? 25 bin kami bor. Qancha puli bor chiqsin? Naqd puli bor aka. Iloji bo'lsa 25 mingga bor chiqsin. 25 ming. Bo'lmasa jichcha kamroq bo'lsa ham kelishamiz. Jichcha kamroq bo'lsa ham kelishaveramiz. 22 ming, 23 ming atrofida yuramiz mashina? Yo'q. Tepasida yuramiz. Tepasida yuramiz. Telefon nomeringiz? 90-lik 567 51 50. Qo'ng'iroq qilishaveradi. Rasxod yo'q umuman. 3 ta bor mashina kelib ko'raveradi. 2 ta 3 ta bor mashina kelib ko'raveradi. Bo'ldi, generalni beramiz bunga? Beramiz. Mashina bo'lsa barter yo'qmi aka? Devolga. Faqat devolga barter bor. Takmitida muammo yo'q. Buningiz necha yil? 2012 yil. Isuzu so'raganlar yana bitta Isuzu avtomobili. Bu ham 5 tonnalik, bu ham 120 bittalik motorda balonlari yaxshi. Metani bor mana. Kaç yürgen endi bu? 366 bin yürgen. Tepelerde çiğ kol. Kol ya kılengen ha. Bu çırağı özü yanıp duran mı çırağı? Bu ne bana ki bu? Bilmem. Hop çiğ kollar bu gen. 5 ton aladı bu yem ha? Yeri valgı 5 ton değil mi? 5 ton. 5 ton yük alı uğradı. Kraska bob, udar bob, kelten yemegen ha? Yok.
Udarı yok, keltagi yok. Yani turbina bo'ladi bu, ha? Ha, turbo motor. Narxi qancha endi buni? 22,5 22,5 kami bor. Yili necha edi? 12. 22,5 kami bor. Bozor narxi qildimi? Nech pul qildi aka? Qilishga yo'q. Hali narx bo'lgan yo'q, ha? Mo'jaldagi narx bo'lgan yo'q. Xo'p. Qancha puli bor sizning aka? Narx puli bor, chiqursin. Narx puli bor, ha? 20 atrofida puli bor, chiqursinmi? 20 tepasida. 20 tepasida. Telefon nomeringiz? 256. 556 yok, 567 5150 567 5150 90 kodu bulan. İki oga bitti numara gendi. Xullas ha. Bir mola qo'ng'iroqli so'radi. Generalni beramizmi bunga aka? Beriladi. Beriladi. Strashni udari kaltagi yo'q. Rasxod qilinmaydi. Bo'ldi. Hop. Rasxodi kaltagi udari yo'q. Qo'ng'iroqli orasizlar kelishtirilgan narxda sotiladi.